Aziz vatandoshlar, hurmatli yo'l harakati ishtirokchilari, ko'p millatli xalqimizni O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 30 yillik bayrami bilan chin qalbdan tabriklaymiz. Go'zal va betakror yurtimiz hamisha tinch va farovon bo'lsin. Mustaqilligimiz abadiy, tinchligimiz mangu, yo'llarimiz hamisha bexatar bo'lsin. Muhtaram yurtdoshlar, bayramni ko'ngildagidek o'tkazish Murakkab harakat jarayonida betalofot yurish, ko'zlangan manzillarimizga eson-omon yetib borish harakatlanish madaniyatimiz bilan chambarchas bog'liq. Bayram kunlarida ma'lum bir ko'chalarda harakat cheklanishi, ayrim ko'chalar yopilishi mumkin. Bunday vaqtlarda sizlardan vaziyatni to'g'ri baholashni, holatdan odilona yo'l bilan chiqishni, sizga yo'l ko'rsatayotgan yo'l patrul xizmati xodimlari talablarini aniq bajarishni so'rab qolamiz. Unutmang. Yo'lga chiqishdan oldin transport vositangizni texnik holatiga va uni boshqarish uchun tegishli hujjatlarning mavjudligiga alohida e'tibor qarating. Svetofor va yo'l belgilari, yo'l chiziqlari talablariga rioya qiling. Uxlab qolish holatlarini oldini olish maqsadida charchoq holatida va ayniqsa spirtli ichimlikni iste'mol qilib rul boshqaruviga o'tirmang. Belgilangan tezlik talablariga hamisha amal qiling. Bayram va dam olish kunlari respublikaning tog'li hududlarida fuqarolarning oqimi keskin oshishi ehtimolini inobatga olgan holda harakat xavfsizligini ta'minlash maqsadida yo'l chetida transport vositasini qoldirmang. Piyodalar belgilanmagan joylardan kesib o'tmang va o'tayotgan vaqtda quloqchin va gadjetlardan foydalanmasligingizni so'rab qolamiz. Zero bu talablarning ijrosi sizning harakatlanish xavfsizligiga qo'shadigan munosib ulushingiz bo'ladi. Bayramning ko'ngilsizlik va dilxiralikdan xoli tarzda kutib olish avvalo o'zimizga bog'liq. Karantin cheklovlari va yo'l harakati qoidalariga barchamiz qat'iy amal qilaylik. Yana bir bor davlatimiz mustaqilligining 30 yillik bayrami bilan chin dildan tabriklaymiz.